Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, bormisiz, jonlimizlar, yana man sizlar bilan xudo shukr, брат. Bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli videolardan birisini kanalimiz obunachilar. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Shovot tumani, yana Shovot yana O'zbekiston bilan birlashtiradigan таможня damiz. Jahon bozori ochildi. Bu yerda yana xudo xohlasa mashinalar ham bo'ladi, hamma narsa bor. Turkmaniston taraf ham o'tib ko'rsatamiz, yangilik bilan sizga turmayman. Toza Damozni ko'ringlar, yana xudo xohlasa video davomida ko'raverasizlar. Toza Damoz chiqibdi. Bir oylar taqdimoti bo'ladi ekan, nasib etsa. Sizlarga tuzilishini ko'rsataman. Обязательно layklarni bosib, подписаться bosib, yangilik ko'raman desangizlar, bizani kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunchaki laykni bosinglar, megabaytdan nerdan yetmaydi. Jonlar zamon bo'lsa, hammalarni ishlariga kelishsin, hammalaringizga omad, bizani qo'llab quvvatlab turganlar. Jonlaringiz omon bo'lsin. Ana mashinani hozir to'liq обзор etib o'tamiz video davomida. Tumankalar ham bor ekan, buni xudo xohlasa bir chekkadan ko'rsataman hozir. Hali baholari chiqmagan, bir oya chiqadi deb turibdilar, ya'ni toza Damoz. Nasib etsa, dim zo'r. Bu грузовой, bu yana пассажирный. Bemalol tomosha qilaverasizlar, bolalar shu. Lekin bir yeri bor, bu risol ekan. Xudo xohlasa, orqa tarafini ko'ringlar. Orqasini ham siqadi ekan buni. Bag'achi bor, toza Damozni. Bir oylara chiqadi deydi, baholar ham uncha qimmat bo'lmaydi deydi. Jahon bozorida mashinalar ham bor. BYD deysizlarmi, Kia deysizlarmi, Chery deysizlarmi, yana O'zbekistonda ishlab chiqarilgan hamma mashinalar bor. Xudo xohlasa. Bemalol tomosha qilaverasizlar. Bu ko'bikni toza chiqib turgani. Ichi qaraytirilgan. Bellar ham qara ishlangan. Koja salon, monitorli, tablo o'zgargan. 180 lekin tablo shu. Shu narsalar to'shalgandan keyin bellari qarayib degan. Biladi buni ko'pchilik. Qara deska. Bu ilk ekan Damoz. Bu Damoz değil, zo'r Damoz. Zo'rmi Damoz? Konditsioner bor. Konditsioner bor. Eng главныйsi. O'tirishimiz ham oyoqlarimiz. Keng oyoqlar, yana Mashinada o'tirgan. buni ochib qo'yma aka. Ochilmaymi bu? Ichini обзор etsak. Kimda yo'q o'xshaydi. Lekin keng bu. Oyoqlarni bir bemalol yozib o'tiraverasizlar. Konditsioner полный bor bunda. Yana 7 odamlik Damoz. Xudo xohlasa bemalol tomosha qilaverasizlar. Xudo xohlasa bir oylar chiqadi deydi yana toza Damoz. Damoz, Islombek. Damoz uchun. Bir oylar chiqadi deydi. Deskalar ham saka deska. 130, 130 arasida bo'ladi deydi. Yana bu videoga layklarni bosib, bizning kanalda yangilik kuzataman desangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Jahon bozorida hamma narsa bor. Turkmaniston O'zbekiston do'stligini ko'zladi emas, yana bundan buyon yana xudo xohlasa yangilik bo'lib turadi. Nasib etsa. Ichlari keng, bu грузовой, bu пассажирный. Konditsioner bor, to'g'rimi? Hamma narsa bor yana. Rasxod to'plami 6,5. Rasxod necha? 6,5. 6,5 ko'rsatib qo'yibdi. Yaxshi-ku unda. Bu Damozdan ekonomичный olib chiqadi ekan bu. Islambek yoqdimi sana bu? Zo'r ekan. Shundan birini bosib bersan. Chet elli mashina o'xshaydi, a? O'ngilari. Damoz 2. Damoz 2. Zo'r, a? Yana Islombek saloni Qo'shko'pir. Boraverasizlar. O'zlarimiz soch oldiramiz deb shu yerga keldik-ku. Ha, jahon bozorini. Sattasdan ko'rdingiz. Ava. Hozir ko'rsataman videoda buni. Bo'ldi. O'zbekistonda hamma mashinalari bor ekan bu yerda, xudo xohlasa. Xudo xohlasa ko'rib boraverasizlar. Xudo xohlasa shu yil toza chiqadigan versiyalari mashinalarni bu yerda taqdimoti jahon bozorida. Tracker, Malibu hammasidan bor. Damazni buning turlari ham bor ekan, xudo xohlasa. Lobolarni xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Yana xudo xohlasa import gilam do'koniga kirib keldik. Get to'sturimiz. Hava? Getdi. Razmeri 2 metr 3 metr. Hava? Bahası 299 ming so'm aks gilamlardan birisi. Yanında joy namazini ham qo'shib beramiz. Ina bo'lsa. Hamma razmeri bor. Ulug'isi, kichisi, odada chiqib turgan gilamlardan birisi bor. Ina. 100 so'm farqi bor tendagi bilan. Eng podarkasini qarang. Ina joy namoz. Joy namoz podarkasi bor. Oqi ko'k seylab olaveradilar. Bizlar gilamlar ham qo'shib beramiz. Endi bu gilamlar qarang. 2 metr 3 metr orqasi shishida o'qilgan bu narsani. Hava? Yumshoq namozini qo'shib beramiz обязательно. Ina joy namoz. 699 ming so'm. Yanında bir joy namozi. Hava? Rastsapkasi, ustanovkasi, ag'a 1 metr 3 metrlik gilam ham qo'shib beraman ag'a yanında. Buni ustuna. Ishini ustuna. Podarkasi bo'ladi. Keyin Hava? bu yoqda qaydan bo'lsa da, bu yoqda xudo xohlasa yangiliklarimiz ko'p. Ag'a, Ina. endi bu yoqqa qarang. Sifati eng prem klass sifatidagi baxmal gilamlarimizdan birisi bu ag'a. Baq qo'yib berasiz. Narxini ag'adan medalashib o'tiribmiz. Aha. 999 ming so'm. 999. 1 million hamma oxirgi bahosini qo'ydik. 999. Bundan tashqari ag'a yana 1 metr 3 metr gilam bilan qo'shib beraman. Bom yetadi. Ava 999 ming so'm pulni ichida, lekin sifatini ko'rishingiz mumkin. Keyingi gilamlarni ko'rsataman. Ava. Gilamni gulini ko'rishingiz mumkin. Parlament Ava, sifatida ishlang. Qazanlar, videomizni yana like-ni, kommentariyani bosib ketsalar ag'a. Like-ni kommentariyaga bosinglar. Like, kommentariya bosib, yaqinlar jo'natgan bo'lsalar 50 ming so'm, 50 ming so'm, 50 ming so'm, yana 150 ming so'm qaytaman. 1 million 350 ming so'm pulni ichida Ava. joy namozi 1 metr 3 metrlik gilami. Ava. Ag'a barang ana 2 3 gilam bilan qo'shib beraman ag'a. Xarob bo'lsa 2-3 2 3 gilam qo'shib narsa dangal 1 million so'm pul chinni aksiya tushdi. 1,5 million so'm pul tushdi. Videomizga like-ni bosadigan bo'lsa 50 ming so'm qaytaman 1,5 milliondan. Kommentariya yozadigan bo'lsa 50 ming so'm qaytaman. Yaqinlar jo'natadigan bo'lsalar yana 50 so'm qaytaman. 1 million 350 ming so'm pul Siz tushdi. like-ni bosgan uchun 100 ming so'm qaytavering. Barang ag'a 1 million 300 ming so'm pul. Like-ni bosgan uchun 100 like-ni ming so'm. bosgan uchun 100 ming so'm pul qaytaman. Ava. 1 million 300 tushdi bu. Ichida joy namozi 1 metr 3 metrlik gilami, dastlabkisi, ustinovkasi, kes 40 hammasi ichida bo'ladi. Bak- Tutib bilinmadan kelib bir yana qonunni ko'radigan bo'lsalar, o'zingiz ko'rib tursiz o'zingizdan. 3 metr 4 metrligi, Ina. 3 metr 4 metrligi. Hava? Ag'a qarang. Xudo shukr biratdan ko'rib keldim desalar 2,5 million so'm pul mana bahasi, aytilish bahasi. Hava? Xudo shukr biratdan ko'rib keldim desalar naqd 50% qiymat beraman. 1 million 250 ming so'm turishi, joy namozi podarkasi, 1 metr 3 metrlik gilami podarkasi, dastlabki ustinovkasi hammasi ichida. Yarim bahosini chiqsin. Yarim bahasi 1 Shu noyabr oyi bilan davom etadi. Noyabr oyini oxirigacha bo'ladi. Oxirida davom. Xudo xohlasa emining qalin sifatdagi gilamdan oladan уже yana 3 million 4 million gilam olsalar ag'a bilan qo'shib beraman xudo xohlasa. Bom. Xudo shukr brat kanali uchun xudo xohlasa Ava. kommentariyada shuni qo'yamiz ag'a. 2 metr 3 metrlik gilamni birinchi o'rnga qo'yamiz. Birinchi o'rinda. Birinchi o'rnga 2 metr 3 metrlik. Xudo xohlasa Shunchaki qarang. like-ni bosadilar, kommentariya Ava. yozadi. Kommentariya yozadilar, like-ni bosadilar. Do'stlar jo'natadi. Do'stlar jo'natib qo'yadilar videoni. 3 tane jo'natadi. Noyabr oyini oxirini aniqlaymiz. Birinchi o'ringa 2 metr 3 metrlik chisti sashaqli gilam, Tamam. ikkinchi, uchinchi o'rinlarga 1 metr 3 metrlik gilam ag'a. Endi Like ikki dona- bosmadilar hali. Ava. Hali bosmadilar like-ni. Like-ni bosmadi, like. Bosinglar, buni podarka etsak biz Yana. ag'a biza. Yana ikki narsa ko'ngildan chiqarib qo'yib beramiz. Joy namoz. Joy namoz ko'ngildan chiqadi ag'a. Joy namoz namoz, inek. ay. Xudo Yana. xohlasa. Tashqari xudo xohlasa obunachilarimiz uchun Tamam. umra safariga yo'llanmani qo'yganmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, bu Mustafa Jallimizda yana men sizlar bilan xudo shukr. Bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli videolardan birisini qilamiz obunachilar. Bizning kanalda ko'pchilik xudo shukr gilamlarni, g'olilarni, baholarini chiqar, yaxshisini chiqar deb yana so'ragan muxlislar uchun yana xudo xohlasa bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Urganch shahri, Urganch Raycenter bozori yonidagi import gilam do'koniga keldik. Sizlar bugun xudo xohlasa Zafarbek ukamiz chaqirdi. Aksiyani bombasi bo'ladi ekan, xudo xohlasa video davomida ko'rasizlar. Nasib etsa kommentariya shu ham bo'ladi. Shunchaki like-ni bosib do'stlarga jo'natsangizlar, bomba yangiliklar bor bunasalar. Bemalol tomosha qilaverasizlar. Biza yangilikdan charchamiz. Bu yerni manzilini ham batafsil tushuntirib o'taman. Обязательно like bosib, ekranga kelib batafsil ma'lumotni olinglar. Ekranda telefon nomerlari bo'ladi. Ko'pchilik tushunmasa, xudo xohlasa kelaverasizlar. Arzonchilikmi, dehqonchilikmi, ichana kirib hozir batafsil ma'lumotni olamiz. Masalan, yana import gilam do'koni manzili Shavot tarafdan kelishda, Qo'shko'pir tarafdan kelishda, Sulton Maram chorrahasi, shu yerdan yana Raycenter bozori yana aylangan yeringizda yana yangi domning tagida, ikkinchi dom, hamma biladi bu yerni. Bonimiz Zapchas bozordan kelishda chap qo'lingizda. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Gilamlarni Xorazmda yo'q gilamlar ham shu yerda obunachilar. Yana xudo xohlasa import gilam do'koniga kirib keldik. Atmosferaga qarang. Xorazmda yo'q gilamlarni shu yerdan topaverasizlar. Zafar Xudo xohlasa. Assalomu shu yerda. alaykum. Xudoga shukr. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi, omon sagina? Shukr, rahmat. Avval zo'r yangilik bilan chaqirdik sizni. Havo ne Yetdi yangilik? turibmiz. Havo? Yetti, размер i 2 metr 3 metr. Havo? Bahası 299 ming so'm aksiya tushadi yanında bir joy namozi. 299 ming so'm. 299 ming so'm Bu ne yanında bir olacak? joy namozi bilan. Подарка si bu. Shu pulni ichida. Shu pulni ichida. Подарка ham bor, immiga baqaran. Joy namozi. Joy namozi размер i 2 metr 3 metrlik gilamimiz. Havo? Buni kvadratini chizib tushadi deb so'rashlari mumkin. Ava. Так, kalkulyatorimiz qani? Ha, Polas tushib qoladi-ku buni. Qarang og'a. 206 kvadrat, to'g'rimi? 299 ming so'm pulni bo'laman так 6 kvadrata. 49 ming so'mdan metr kvadrat tushadi. Ava. Sifati yaxshi gilamlardan birisi, yanında joy namozini ham qo'shib beramiz. Ina bu. Hamma размер i bor. Ulug'isi, kichisi, har xil Ava. размер topsa bo'ladi. 299 ming so'm. 299 ming so'mdan boshlanadi xudo xohlasa. Havo? Keyingisini ko'ring og'a. Immigacha qarang. Ina gilam. Immi gilamga qarang. High-tech atashında oxirgi ham modada chiqib turgan gilamlardan birisi bor og'a. Ina. 100 so'm farqi bor tendagi bilan. 100 Buniki 499 ming so'm. 499 ming so'm. 400 200 so'm farqi bor, 200 so'm. 200 so'm farqi. Ava adashmadim. 499 ming so'm. Lekin размер i ulug'mi buni? Ava размер i 2,5 metr, 3,5 metr. Og'a shu pulni ichida yana bir ining подарка sini qarang. Ina joy namoz. Joy namoz подарка si bor. Oqi ko'k saylab olaveradilar. Xudo xohlasa. Bemalol, ay. Bu endi qarang. 200 ming, 299, 499 ming so'm gilamlarimiz og'a joy namoz. Agar bundan ham kattaroq gilamlardan bo'lsa, yana ham sifati o'zgaradi. Подарка si ham zo'r bo'ladi xudo xohlasa. Подарка lari zo'r. Подарка si zo'r bo'ladi. Bir Keyingisi aksiya bor dedingizmi bugun? Avang bir pus aksiyalar ham qo'yib o'tamiz hali. Gilamlar ham qo'shib beramiz. Endi bu gilamlar qarang. 2 metr 3 metrlik orqasi shishida o'qilgan bu narsani. Ava. Yumshoqqina kelaysiz narsa, sachoqlarni qarang. O'rma sachoqda Oho, boytalar, ina. Иранский sifati yaxshi buni. Aha. Endi bundan xaridordan bo'lsalar, buni bahosi Ava. 699 ming so'm pul o'zgaradi. Havo? 699 ming so'm pul. Yanında joy namozini qo'shib beramiz обязательно. Ina joy namozi. 699 ming so'm yanında bir joy namozi. Ava. Расставка si, установка si, og'a 1 metr 3 metrlik gilam bilan qo'shib beraman og'a yanında. Buni ustuna. Ishini ustuna. Ina. 1 metr 3 metrlikdan bir gilam joy namozi. Ina buni. Sifati eng prim качество da gilam bo'ladi og'a. It butunlar shu lekin shuncha подарка lar bilan. Qaranglar. Agar Shunchalik подарка olib ketdi. Kattaroq размер odam bo'lsalar, og'a uyini olib borib доставка si, установка sini ham aytib beraman. Shu narsalar shu gilammisin. Havo shu narsalar shu gilam Ina. uchun подарка si bo'ladi. Keyin Havo? bu yoqni qaydan bo'lsa og'a, bu yoqda xudo xohlasa yangiliklarimiz ko'p. Havo? Gilamlarni ina premium качество dagi gilamlarni. Qizil ko'p so'raydilar. Havo endi qizilni ko'rsatmasak bo'lmaydi axir bunaqa. Endi Ina. endi bu yoqqa qarang. Sifati eng premium качество dagi baxmal gilamlarimizdan birisi bu og'a. Baxmalay. Havo чистый baxmal, yumshoqqina. Клей play degan narsa yo'q bunda ina. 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 Bitta ko'rsataveramiz yumshoqqina narsa. Клей play degan narsa yo'q. Endi bir narsaga ko'tardik buni. Keyin vaqtda bir yaxshilab ko'rishadi o'shanaqa. Ha. Yumshoqqina. Toza yana yangilik. Toza yangilik aytamiz xudo xohlasa. Gilamlardan ham yangilik. Gilamlardan ham yangilik bor. Metraj deymilar, ковролин deymilar. Ava. Durishi Turishi gilamimizni 3,5 metr, yo'q, 3 metr 5 metrlik. 3 metr 5 3 metr 5 metrlik. Og'a 1 million 800 ming so'm, 1 million 700 sotilgan narsa bo'ladi. Havo necha so'm qo'yib berasiz? Narxini og'a medalashib o'tiribmiz. Aha. 999 ming so'm. 999. 1 million hamma oxirgi bahosini qo'ydik. 999 ming so'm pula. Havo. 3 metr 5 metrlik qizil baxmal gilamlar xaridorlar. Undan tashqari Ava. yanında bo'ladi обязательный bir joy namozi. Joy namozi. Обязательный yanında bir joy namozi bo'ladi. Ava. Undan tashqari og'a yana 1 metr 3 metrlik gilam bilan qo'shib beraman. Bom ketadi. Ava 999 ming so'm pulni ichida, lekin sifatini ko'rishingiz mumkin. Eng premium качество dagi baxmal Ina sifat. yumshoqqina gilamimiz. Sark Xudo firmaniki xohlasa. заводской narsa bo'ladi. Ikki narsa подарка si bor. Ikki narsa подарка si bor xudo xohlasa. Aha. Agar og'a kattaroq размер ni qo'sh oladigan bo'lsalar bor-ku, Ava. yana boshqa ko'rsatgan 299 likdan yana birini qo'shib beraman. Yana bir nay. Ava, bundan yo'q. Odamni Yana yana norozi qilib qaytaramiz xudo xohlasa. Endi Yana. tengda yangiliklarni ko'ring. Havo. Xudo xohlasa har xil gilamlarni ko'p ko'pmiz. Qarang, keyingi Ava. gilamlarni ko'rsataman. Ava. Gilamni gulini ko'rishingiz mumkin. Parlament Ava, qara. sifatida ishlangan narsa. Parlament ay. Og'a кожа lar ham ko'p to'qilgan bo'ladi. Sifat premium качество иранский Ava. yozuvlar bilan yozilgan. Sachaqi o'rma sachaq buni. Mashina tortadigan sachaq deb aytiladi bu. Mashina tortadi. Клей yo'q. Клей yo'q umuman. Bu yerga qarang ining. Guli Yana ximjalaning bunaqa ximjalaysiz. Yana biroz o'zina ketib turaveradi og'a. Ina. Premium качество dagi gilamlar deb aytiladi bu narsa. Ina. Bahosi og'a 3 metr 5 metr размер ni aytib o'tadi Ava. boshda. 2 buklan vaqt tegilsa meni buni. 2 buklan vaqt. Og'a shuncha maqtadik bahosini qarang. 2,5 million so'm pul. Havo. 2,5 million so'm pul. Og'a dangal 1 million so'm pul akkazarlar. Videomizni yana like ni kommentariy bosib kelsalar og'a. Like ni kommentariya bosing. Like, kommentariya bosib, yaqinlar jo'natgan bo'lsalar 50 ming so'm, 50 ming so'm, 50 ming so'm, yana 150 ming so'm qaytaman. 1 million 350 ming so'm pulning ichida Ava. joy namozi 1 metr 3 metrlik gilami. Ava. Og'a barang ana 2 3lik gilam bilan qo'shib beraman og'a. Xalab Ikki bo'lsa uchlik, 2 3lik gilam qo'shib beraman, доставка si, установка si Ava. hammasi ichida bo'ladi. Keyingi 1,5 ichindami? 1 million 350 ming so'm pulning ichida. 1 million Og'a 350. like, kommentariyasi uchun 50 so'm, 50 so'm qaytibman og'a. Yana ay. Albatta, like kommentariya bosgan uchun. Do'stlar jo'natganim uchun Do'stlar jo'natgan uchun ham 50 so'm qaytdim. 150 ming so'm общий. ko'rsatib bersangizlar bo'ldi ina. Endi bu gilamga qarang. Oho, ina. Parlament sifatida ishlangan bo'ladi. Bu hozirgi eng oxirgi modadagi gilamlardan birisi-ku bu. Ava. Sifət həmi yaxşı, premium kassa var. Arkasında kiləyi yox, yumşaq qınan, Umuman uç qədər kiləyi yox. dokuğan nərsə baladı. Yenə. Gedib 2 bikləyən vaxt tiyə götürmədim buna. Yenə. Ne, yine 2 biklə tutmaq. Zırç, Zırç nərsə. Tiyə götürən adam vəcəməz. Yenə. Mınan baxacaq 2,5 milyon satılğan nərsə dən gəlib 1 milyon so'm pula çinli aksiya düşdü. 1,5 milyon so'm pula düşdü. Videomuza like ne basadan bolsa 50 ming so'm qaytaman 1,5 milyondan. Komediya yazadan bolsa 50 ming so'm qaytaman. Yaqinlar jo'natadigan bo'lsalar yana 50 so'm qaytaman. 1 million 350 ming so'm pula Siz tushdi. Like'ni bosgan uchun 100 ming so'm qaytavering. Baring ag'a 1 million 300 ming so'm pul. Like'ni İçinde bosgan uchun 100 like'ni ming so'm. bosgan uchun 100 ming so'm pul qaytaman. Ava. 1 million 300 tushdi bu. İçinde joy namozi 1 metr 3 metrlik gilami, dasap kesi, ustanov kesi, kes 40 hammasi içinde bo'ladi. Bahası Bahası 1 million 300 ming so'm. 1 milyon 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Razmerlari bor ikkisini. Hamma razmeri bor ag'a. Endi hozir bu yerda kichkinalarini ko'rsatib turibmiz biza. Kimada Xalan, 4 5 kerak, kimada zalazami, 4 6. Boshqa yerami? Hammasidan bor. Endi bu ko'jal narsa ekran ag'a. Hava. Sifatına götürdünüz İranski yazılar bilan yazılgan narsa bo'ladi. Hava. Yine ikki bikleyen vaqt arasida ko'rsan adam vajamaz. Yumshoq kravaj. Hava. Saçaklar İranski saçakda ishlangan narsa. Aha. Mashina tartadigan saçak deb aytaman bu narsa bor. Endi bu ekran yine. Saçaklarni götürdünüz axı. Oho, Mashina tortadi voy. Mashina tartadigan saçak bular. Yine. Bahası 2 milyon 800 ming so'm bo'ladi уже bu. Bu kalınları bu. Kalınlar ay. Kalınları, zorları bular. 2 milyon 800 ming so'm. Bahası 3 Razmeri? metre, yine 3 metre uzunasına 5 metre ağa. Hava. Ağa mana denge bahası aytib beraman ağa 1 milyon 650 ming so'm pul aytib 1 beraman. milyon 650 ming. Videomuza like-ni, kommentlarni bosib yaqinlar jo'natib keladigan bo'lsalar ağa 1 milyon 450 ming so'm pulni içinde. Hava. Podarkasi ana 1 metre 3 metre girami dastlabki ustanov içinde bo'ladi. Hammasi içinde. Hammasi içinde. Yine. Like aksiyamiz- bosadi, kommentariya bosadi. Albatta qarang, like kommentariya bosgan uchun o'shandan yana pul qaytib turibman. Necha so'm Kamanda qaytaman dedik? 200-300 ming so'm pul qaytib turibman ag'a. Like, kommentariya. Do'stlarga jo'natganlar uchun. Do'stlarga jo'natgani uchun albatta u qaytaradi u. Yine. Keyingi gilamimiz parlament svetda ishlangan bo'ladi. Ava. Sak firmani Samarkandniki original narsa ag'a. Ava. Worth 1,5 sm bo'ladi har bir narxi. Yine. Sifat premium kачество var ining. Endi bu yerga qarang. Ining. Yumshoq qiran narsa, bosilib qiradigan vaja emas. Umuman ay. Biroz vaqt bir xizmatini aytib beradigan narsa. Yine. Munam ag'a enini 3 metr, uzunligini 5 metr gilamimiz bo'ladi. Aytilish bahosi ag'a 3 million so'm pul. 3 milyon so'm. Aksiyada qo'yib beramiz gilamimizni 1 million 950 ming so'm pul tushadi. Hava. 3 metre 5 metrligi. Aytganimizdek videomiz seni like-ni bosadigan bo'lsalar, Hava. kommentariyani yozadigan bo'lsalar, yaqinlar jo'natadigan bo'lsalar ag'a, Hava. dengalishini 1 million 750 ming so'm pul aytib beraman. Yanında joy namozi 1 metre 3 metrlik gilam bilan qo'shib beraman. Uyini olib borib dastlabki ustanov kesib 40 so'm Hammasini. beraman shuni ichida. Ino Albatta. obunachilar. Lekin Xudo gilamni sifatini ko'rib turibsiz. Yaxshi narsa bu ish. G'aling bormi, gilaming bormi desa bor degan yine. Sifati eng Xudo yaxshisi bu. Teyini qizil jo'g' gilamlarimiz. Yine. Jo'g' bu чистый, olmani deydi. Olmani degan xeyli ko'p yine. O'rtasini Xudo ko'rib turibsiz, Medagul. Ag'a bu Ironskiy dizayn bilan Ironskiy naqd ishlangan gilamlarimizdan birisi Ova. bo'ladi. Keyingisi. Ironni gilamini berma, yaxshisini deydi-ku. Hava. İşi narsa ag'a. Yenidan 3 metr, uzunligini 5 metr. Ag'a buni hamma razmeri bor. 3,5 5, 3,5 6, 7, 4 7, 4 6, 4 Ova. 5 hamma razmeri bor. Durishi o'sha 5lik. Bahosi ag'a 3 million 250 ming so'm pul. Dim boshqacha ku buni gul. Eng yaxshisi bu ag'a. Aytibman-ku, Mana. Medagul Erondan keltirib turgan dizaynda ishlangan narsalar bular. Yine obunachilar Eron eski deysizlarmi? 3 million 250 ming so'm pul dedim. Hava. Ag'a qarang, sizni kanalingiz uchun. Hava. Xudoga shukur biratdan ko'rib keldim deyarli uchun. Ava. Naq 1 million minus ketdi. 1 milyon minus. Naq 1 million minus. Gap 2 million 250 ming so'm pul tushdi. Eshiting axı endi. Ava. 2 million 250 ming so'm-ku. Ava. Like, kommentariyani bosib yaxlar jo'natib keladigan bo'lsa 8 2 million yanada podarkalar bilan ag'a. Yana podarkalar bilan. Ava, podarkasi bor. Joy namozi. Ava. 1 metr 3 metrlik gilami. Ava. Dastlabkasi, ustanobkasi, olib borib kesib 40 to'kib hammasi ichida ag'a. Hammasi. Neradon dastlabki ustanovka? Xudo xolasa Xorazm oblasti bo'ylab hamma yeri. Xorazm Qoraqalpoq ham ketadi. Xorazm, Qoraqalpoq Beruniyda do'konimiz bor ag'a. Ava, Ikkinchi filial. Ikkinchi filial. Ava, boraveradilar bemalol. Yine. İmam ilə biklab ko'rsatmasak nima ajoyib bo'ladi xudo Yana. xohlasa. Ava. Qizil bilan oq kombinatsiya etilgan gilam bo'ladi bu narsa. Qizil. Qizil bilan oq sifatini ko'rib tursiz. Qo'lni Yana. yumshoq qiladigan narsa, Yana yana buni ikki biklagan sana vaqti bo'rsani ko'rib tursiz 1,5 sm bo'ladi buni Bir bo'rsa. yarim so'm. Sifati eng premium kачество, Ava. ko'rjalar qo'yilgan, sachaqlar mashinadan sachaq bering, uzilmaydi hech qachon. Imon Ava. qilib qarang, Ava. kerak yo'q. Yumshoq qilamaz. Ag'a shuncha maqtadik 4 million so'm bahosi 3 5likiniki. Hava. Qaytib kelishib berganimiz bilan qarang, dim bitadan 0 0 Ava. baholarni aytib beraman ag'a. Hava. 4 dedik-ku. 4 milyon dedik. Ag'a 3 emas. 3 emas. Qaytqanama qarang. 2 million 850 ming so'm pul. Like, kommentariyani bosib yoqlar jo'natib kelsalar 2,5 million so'm pul beraman podarkalar bilan. 2,5 milyoni Podarkalari bilan. brenddagi gilam. Eng qalini bu 2025-yil neo klassik varianti bu. Yine. Oxirgi modaga ketdi Oxirgi gilam. Yine. Keyin yog'i чистый уже ketdi bu yana. Asl narsani ko'rasiz. Asl narsalarni ko'ramiz уже bu yana. Yine. Premium kastrodagi gilamlar bo'ladi bu ishlar. Qalonlar уже barmoq kirmaydi. Ashna Barmoq. kelsang ustidan 20 deydilar-ku. Ava. Ishi qolish ag'a. Bay. Ishi narsasi ag'a. Razmeri 3 metr 5 metrlik. Hava. 3 metr 5 metrlik buni razmeri. Hava. Mana aytilish narxi bo'ladi. Mana xudo xohlasa Yechada yo'q, kelishtirib. Xorazmda yo'q, нереальный bahoda aytib beraman. Liboyini ko'rishingiz mumkin. Aha. Manakini ag'a aytilish narxi 4 million 200 ming so'm pul. 4 million 200. 4 million 200 ming so'm pul. Aytilishi. Aytilish narxi bo'ladi. Og'a, medalashib o'tiribmiz. Man qarang, like kommentariyani bosib kelsanglar 3 million emas. Shular. 2 million 700 ming so'm pul aytib beraman. 2 million 700. Like kommentariyani bosib keladilar. 2 Tamam. million 700 ichida ko'rib bilamiz axir 1 metr 3 metrlik gilami, joy namozi, dastlabkasi, so'nabkasi uyini shoppa to'shab beraman shu bilan. Ishini. Ishi narsadan. Og'a, kelib bir ne videodan endi necha ko'rsang tutib bilinmadan kelib bir yana qonuni yuradigan bo'lsalar, o'zingiz ko'rib tursiz o'zingiz ham. Ina. Yine kojalar ko'yib qo'ygan. Mana oq gullisi, ko'k gullisi, endi tiyinda parlament sini gullisi har xil variantidan bor xudo xohlasa. Hammasidan bor ina. Og'a, hammasidan bor. Ina. Razmerdan, fibrdan xudo xohlasa bizning do'konda muammo yo'q. Keladilar, o'zlari xohlagan sifatda, o'zlari xohlagan didda, oq demalar, ko'k demalar, Xalondan bor. halolni saylab ketaveradilar xudo xohlasa. Nasib. Qarang, bir ipak kelaman, ikkalaman hozir. Ipak hang. Ipakni zo'ri. Bizdan endi ipak kelan Nasib ko'p etsin. obunachilarimiz so'radi axir. Xalon stilda olib bilasizlar. Ina aksiya tushdi. Necha kun davom etadi bu aksiya? Xudo xohlasa hozir noyabr oyi-ku og'a. Hava. Og'a, noyabrning oxirigacha davom etadi. Noyabr oxirida. Noyabrning oxirigacha. Oldingi aksiyada ham ko'p odam foydalanib qoldik dedi. Hava geldilar xudo xohlasa aytilgan va'da etib shu Berildi. Real ipakda bu halol bu narsalar. Ina ipak. Yine Bir og'a, ayt ko'rsating ipakni ipni. 3 metre 4 metrligi, Ina. 3 metre 4 metrligi. Hava. Og'a qarang. Xudo shukr biratdan ko'rib keldim desalar 2,5 million so'm pul mana bahasi, aytilish bahasi. Hava. Xudo shukr biratdan ko'rib keldim desalar naqd 50% chegirma beraman. 1 million 250 ming so'm turishi, joy namozi podarkasi, 1 metr 3 metr gilami podarkasi, dastlabki so'nggi hammasi ichida. Yarim bahasini chiz. Yarim bahasi 1 million 250 ming so'm pul. 2,5 Baring 1 million. million 200 dan. Baring og'a, like kommentariyani bosib 1 million 200 ming so'm pul. Og'a, Eshigini. ipakning yaxshisi bu. Necha bu? 3 metre 4 metrligi bu. Bu yandan metre. qarasangiz yarki bo'ladi, mana qarang. Bundan Bu boshqa. yandan yarki, arandan qarasangiz so'mli bo'ladi. Ina bu narsalar. Sifati Boshqa. eng yaxshisi bu. Og'a, bundan ham yaxshisi bor, bundan ham zo'ri bor. Havo. Do'konga keladilar, o'zlari xohlagan did bo'yicha, o'zlari xohlagan sifat bo'yicha, muhimi kisaga qarab, narxga qarab ketaveradilar og'a. Ina Eronskiy deysizlar, Turkmanskiy Avang deysizlar. muammo hammasi. yo'q. Hozir go'zsaman desam og'a ishonavering. Ko'p, ha? Kino bo'lib ketadi hozir. Kino. Avang. Bir yarim Lekin bu kishi bo'ladi. aksiyamiz ina shu noyabr oyi bilan davom etadi. Noyabr oyining oxirigacha bo'ladi. Oxirida davom. Xudo xohlasa emini qalin sifatda gilamdan oladan уже yana 3 million 4 million gilam olsa og'a emini qo'shib beraveraman xudo xohlasa. Bu ham yetadi. Bu ham ketadi. Podarkasi og'a, podarka qalin ko'p. gilam. Qalin tayyor 2 metr 3 metr gilam bo'ladi bu narsa. Ina. Podarka ko'p keladilardan Tamam. o'zlari xohloncha saylab ketaveradilar. Eng Metrajlar, Metrajlarni. metrajlarni Baholarni bir sindirib bering shuni ham. Qarang ketdi. Bir yandan aytib o'taman. Tepadagisi 150 ming so'm sotilgan narsa, oyning oxirigacha 99 ming so'mdan. Hava. Ikkinchisi 120 sotilgan narsa, oyning oxirigacha 79 ming so'mdan. 79 ming. Qalini zo'ri, ko'jalari qo'yib to'qilgani. 250 sotilgan narsa, oyning oxirigacha 50% chegirmada 125 ming so'mdan. 125 ming. 125 ming so'mdan. 200 ming so'mlik sotilgan narsa ipakniki. Hava. Qarang, sifati yaxshi, ko'jalari Hava. qo'yilgan narsa bo'ladi. Qalin narsa bu. Oyning oxirigacha 129 ming so'mdan. Hava. Pastda esa Eronskiy metraj bo'ladi. Sifati eng premium klass Eng degan narsa. qalin bu. Qalin, zir чистый paxta bog'i. Hava. Tuzsiz bu narsani. Paxta. 300 ming so'm sotilgan narsa 50% chegirmasi bilan 150 ming so'm pul tushadi og'a. 150 ming. so'm. Endi 4 metrligi, bu yana o'tkazgan bo'lsak, endi 3,5 metrligi ham bor og'a. Halol razmerdan. bu. Hava, endi 3,5 deymilar, 4 deymilar. Xohlagan razmer topib beraman. Endi qizil metraj deymilar, oq deymilar, qora aralash deymilar, moroshli deymilar. Og'a aytdim, Haloldan bu. muammo yo'q razmerdan. Ina. İbyan agang, imidoroshkalar qarang. Endi 80lik, 1 metrlik, 1,5 metrlik, 2 metrlik, 2,5 metrlik har xil varianti bor bu narsalarning, ining. Ina. Doroshkalarni ko'rib tursiz. Xohlagan variantda doroshka. Avang mana depa pol, past pol aytib bir xil do'shab berishimiz Halol mumkin. rangidan bor. Halol rangidan bor. Oqi, go'ki, endi hozir qarang, qizil o'rnina moda o'tib ketib turgan parlament svetdagi Parlament. doroshkalarimiz bor. Ina. Og'a buni ham xolalarini 4 million, 4,5 million so'm xolalar, 2,5 million xolasini tushirib berdik. Mana. Doroshkalarni ham xudo xohlasa yana komplekt aytib kelishtirib beramiz. Og'a. Metr necha so'mdan ketadi eng arzoni? Endi eng arzoni hisobladik, 34 ming so'm, 35 ming so'mdan ham bor. Hava. Eng arzon qimmati yana sifatini qarab ketaveradi. Sifati Xudo xohlasa arzon. eng qimmatini bizning do'kondan eng arzon narxda olishlari mumkin. Eng qimmatini, ha? Eng qimmatini xudo xohlasa. Solishtirib kelaversizlar Xorazm bo'ylab. Hava u narsadan qo'rqinmiz ha, xudo xohlasa, ining. Ina, sifat Shu bo'yicha aytgan gapimiz bo'yicha, aytgan aksiyamiz bo'yicha beramiz. Hammani do'konda kutamiz xudo xohlasa. Bemalol kelaverasizlar Hava. xudo xohlasa. Mini aksiyalar lekin kamdan kam bo'ladi. Ulgurib qolinglar. Xudo xohlasa, Xudo shukr brat kanalini kuzatib turadigan bo'lsangizlar, yilning oxirigacha eng bomba, eng arzon gilamlarni biza chiqarib beramiz hamkorlikda. Bir gilam qo'yib beramiz bu kommentariya. Kommentariyami? Realniy. Давай, Biroz uchni qo'yamiz. Davay ketdi. Tashqari xudo xohlasa obunachilarimiz uchun Hava. umra safariga yo'llanmani qo'yganmiz. Hava. Do'konimizdan keladilardan aksiya narxida eng arzon narxda gilamni xarid etadilar. Hava. Latatrona o'zlarini odi familiyasini yozib, adresini yozib ketadilar. Xudo xohlasa og'a, yangi yilda dekabrning 31-da xudo xohlasa o'ynaymiz. Umra safarini yo'llanma omadli mijozimizga xudo xohlasa topshiramiz og'a. Ina, shuncha. Bular aksiyalardan tashqari yana bir aksiya bor og'a. Aksiya ichida aksiya. Aksiya ichida aksiya xudo Ina xohlasa. bu narsalar. Shunchaki Uyingizdagilarni, yaqinlarni jo'natish, o'zingiz ketishingiz mumkin. Ava. Kelib yana bemalol gilam xarid etib, omadli mijozga aylanishingiz mumkin. Aylanishlari mumkin bo'ladi, xudo xohlasa. Niyat etib bir like bosib qo'yasizlar. Ava. Xudoga shukur, брат, kanali uchun xudo xohlasa kommentariyada shuni qo'yamiz, og'a. 2 metr 3 metrlik gilamni birinchi o'rnga qo'yamiz. Birinchi o'rinda. Birinchi o'rnga 2 metr 3 metrlik. Xudo xohlasa Shunchaki like'ni bosadilar, kommentariy yozadi. Kommentariy yozadilar, like'ni bosadilar. Do'stlar jo'natadi. Do'stlar jo'natib qo'yadilar videoni. 3 tane jo'natadi. Noyabr oyining oxirini aniqlaymiz. Birinchi o'ringa 2 metr 3 metrlik чистый sachaqli gilam, ikkinchi, uchinchi o'rinlarga 1 metr 3 metrlik gilam, og'a. Ina. Ikkinchi, uchinchi o'rinlar xudo xohlasa oyning oxirini aniqlaymiz. Do'konimiz tomondan shunday бесплатный motor oladi. Oddiy ishlab uyda o'tirib Esda qo'yinglar shu videoni. Qo'yganlaringiz uchun. И keyin Like bosmadilar hali. Avval. Hali bosmadilar like'ni. Like bosmadi, like. Bosinglar, buni подарка etsak biz biza. Yana ikki narsa ko'ngildan chiqarib qo'yib beramiz. Joynamoz. Joynamoz ko'ngildan chiqadi, og'a. Joynamoz Joynamoz, ining. Xudo xohlasa. Ikki Bizlar duo joynamoz. qilib namoz o'qisalar bo'ldi, ining. Ikki joy namoz ham bor shunday. Aha, baring 4-chi, 5-chi o'rindan aytib beramiz, farqi yo'q. Ina 4-, 5 o'rin ketdi. Lekin hali like'ni bosmadilar, og'a. Hali bosmadilar. Bossinlar, ining, подарка mutog'i. Nisha deyin? Megabaytdan ketmaydi, neden ketmaydi? Shuning like'ni bosasizlar, do'stlarga jo'natasizlar, yana toza joylaringizni, uylaringizni gilamlarni o'zgartiraman deb birga olsangizlar, bemalol kelaverasiz. Bemalol kelaveradilar. Baholarni haloyili bilan solishtiraversin. Albatta. Ina. Albatta. Любой bilan solishtirib keyin kelib mendan ketaversin, og'a. Qatshosini ham ko'rib kelinglar. Tanlovda adashmanglar, bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Aziz Safarbek, ishlar Og'a, omad. yaxshi, salomat bo'ling. Xolang gilamini bizadan kelsa shu Bo'ldi, pulni tamom. kelishgandan keyin bir 100 000 so'm qaytib bering. Tamom, og'a. Ina. Tamom. Yaxshi, tamom. Yaxshi.